Hammaga assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Jigarlar, ko'rib turganinglardek, nima desam bo'ladi, xullas, kayfiyatlar вообще yomon. Xo'p, birinchi salomlashmaganim yaxshi. Jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Xullas, bugungi videomizda bizda yangi o'yinchilar va yangi, nima desam bo'ladi, haliginaqa событие qo'shilgan va bu yerda просто legendalar, ko'rib turganinglardek, jigarlar, Bell qo'shilgan va boshqa boshqa va ko'pincha o'zbek o'g'lonlari kutgan odam bu 114 Abduqodir Husanov, jigarlar. Ko'rib turganinglardek, u qaysidir kartasidan 113 kelganida, esimda bo'lsa, o'zbek o'yinchisi 113 kartasi ham bor edi, men oluvdim, o'ta zo'r turgan edi. Bu safar uncha emas, uncha kelmabdi 114 bo'lgani bilan. Xo'p, bu yoqdan Gareth Bale, Kurtua, Easy kelibdi, keyin yana kim? Xullas, odamlar kelibdi ekan. Jigarlar, ko'rib turganinglardek, YouTube akkauntimiz nima ahvolga tushib qolgan, ko'rib turganinglardek, nima bo'lyapti, o'zim вообще tushunmayapman, jigarlar. Umuman rekka otmayapti, faqatgina obunachilarga ko'rinyapti. Xudo xohlasa, jigarlarim, mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, iltimos qilib so'rab qolaman sizlardan. Like, obuna esinglardan chiqmasin, jigarlar, iltimos. Akkaunt menimcha banpanga kirib qolgan. Jigarlar, bosinglar, iltimos. Likelarni ham ayamanglar. Iltimos qilib so'rab qolaman, jigarlar. Вообще iltimos. Boshqa telefonlardan bo'lsa ham obuna bo'lib, boshqa akkauntinglardan ham obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar, iltimos. Вообще akkaunt ko'rib turganingda oxirgi payt shuning uchun chiqarmayapman ko'p. Ikkita uchta so'radi, shuning uchun chiqarmayapman video. Bilmayman, nima bo'lyapti. Xudo xohlasa, bo'pti, videoda cho'zmaymiz, videoga olaylik. Ertaga stream bo'ladi, jigarlar, kiradiganlar kirsin, hammanglarni kutaman. Xo'p, xudo xohlasa, birinchi navbat Husanov kartasi o'ta zo'r ketdi. 114 yaxshi, to'g'rimi? O'zbek Bernardo Silva. Xo'p, jigarlar, qani bo'lmasam ochib, jicha ozgincha open qilib ko'ramiz. Bu hafta ichi ko'p haliginaqa kelar ekan, qaranglar, hozir ko'rib chiqamiz. Qaranglar, jigarlar, ertaga, bugun mana men bugun qo'yamanda, ertaga qo'yamanda videoni, kecha olayotgandim videoni, bugun qo'yaman, xudo xohlasa video bugun chiqadi, 23 kuni. Xo'p, Easter nima bu? Tuxum, keyin Italiya kelar ekan, keyin Tots kelar ekan yana, keyin Ispaniya kelar ekan oxirida, jigarlar. Xo'p, shuning uchun 27 000 Jamesimiz bor, ozgincha bo'lsa ham open pack qilamiz, jigarlar. Birinchi bo'lib mana uni haliginaqani ochib ko'ramiz. Xo'p, bu yerda qayerdan ko'rardi haliginaqasini? Necha foiz tushadi? Bu 2%, jigarlar, ko'rib turganinglardek. 117 o'yinchilari 1%, 0.75, 0.25% darajagacha va qolganlari esa bemalol 114 necha foiz? 6%. Jicha qiyin bo'ladiganga o'xshayapti. Xo'p, uni qani bo'lmasam ketdik bittalik. Давай. Taktika kerak emas, просто bittalik. Bizda yurmadi. Braziliya o'yinchisi. Vau, просто молодец. Xo'p, endi bitta o'ntalik yo'q, yo'q, yo'q deymiz. Keyin bittalikni bosib turib, o'ntalikka o'tkazib, bitta o'ntalikni yo'q turib, burchakda bir deb bitta ezamiz va jicha kutamiz. Xo'p, 1 2 bo'ldi. Songkrana ekan. Nima bu, skamga o'xshayapti чё-то. Qani bittalik yana? Bitta bo'lsa. Voy. Nimalar beryapti? Qani? O'yinchilar boshqa o'yinchilar beryapti bitta. Yo'q, yo'q, yo'q. O'ntalik yo'q. Xo'p, bittalik va yurmadi. Hop, bu yerga o'tamiz endi, jigarlar. Mashinani ham hech ochib ko'rmaganman. U birda ochuvdim, hech narsa tushmagan edi. Internet. Jigarlar, iltimos, rostdan поддержка da bo'lib turmasanglar bo'lmaydi. Like, obuna вообще esdan chiqmasin ishlarda. Xo'p, qani mana, yo'q, yo'q, yo'q. Bitta bittalik. Давай bitta yurishini ko'raylik endi. Yo'q, nima balo? Yo'q, yo'q. Da bizga Bernardo Silva kerak, to'g'ri kerak. Bernardo Silva kerak bizga, jigarlar. 116 ta. 115 ta esa bizga kim kerak? Kim kerak? CP Manoy ekan. Yaxshi o'ynaydimikan? Нормально. Zo'r emas u, yaxshi. Xo'p. Xo'p, qani bo'lmasam, jigarlar, bitta Husanov kartasiga kiramiz. Xo'p, 14 bosib, bitta odamga aylantirib, chiqib, bitta bittalik ochib olamiz, jigarlar. Va bizga давай bitta bo'lsa yaxshi. Kim? CP. Uxti. So'ragan odamimizni berib turibdi. Jigarlar, Gundoganni o'rniga qo'ymasak bo'lmaydi. Вообще bo'lmaydi qo'ymasak. Jigarlar, ko'rib turganinglardek yaxshi. Нормальный, lekin ko'p ochdik. Nechta ochdik? 6 ta ochdik. Yurdik ekan. Hop. Mana buni odam zeriktiribdi meni, jigarlar. Вообще. Mana buni брат turibdi. Gundogan degan. Nasıl odam? Yaxshi, qani biza tezda rank up beramiz endi. Xudo xohlasa, 100 CP. Ye. Uzr. Bo'lchiq. Xo'p. Endi buni o'rniga qo'yamiz va Gundoganni 16 trenirovkasini bu братан ga o'tkazib yuboramiz. Qani. Ko'rib turganinglardek, jigarlar, Gundogandan bilan xayrlashdik. Bu брат ni uzr. Trenirovka berib qo'yamiz. Oh. 20 qilib qo'ysak ham скорость 143 bo'lib qoladi ekan. Uf, internet nima bo'lyapti? Xo'p, jigarlar, endi yana ochamiz. Qaysi taligini qarang kelyapti. Jigarlar, eslolmayapman-da. Husanov 113 midi, 111 midi? Kommentga yozib qoldiringlar, jigarlar, kommentariy ham yozinglar. Kommentariy kim qancha ko'p kommentariy yozsanglar, nima desanglar ham yozaveringlar mana. Vu terib turib bitta kommentariy yozib yuboringlar, iltimos. U ham рек ka otishga haligiнаqa qiladida, sababchi bo'lib qoladi kommentariy ham. Jiq youtuber ham. Chiqqaniga ham o'xshayapti omad. Bitta bu yerdan esa oba. 20 daqiqamiz, yana bittali. Ух ты! Nechi? 50 bo'ldi. Ispaniya, Atletico Madrid, Alex Baena. 114. Xo'p, Chempionlar Ligasidan ham 114 o'yinchisini oldik, jigarlar, ko'rib turganinglardek. Bu yerdan ham olib ketmasak bo'lmaydi. 3 dona imkoniyatimiz qoldi va taktikalar bilan ochamiz. Давай, FK. Bitta bermasang bo'lmaydi. Obunachilar uchun. Obunachilarning qo'li, meni qo'lim emas, obunachilarning qo'li. FK. Давай. FK Mobile, meni eshityapsanmi? Obunachilarimni qo'li, давай. 1 2 3 jigarlar. Qani yuradimi yo'qmi ko'rib olamiz. Like bosganlar uchun mana. Opa. Qani like bosinglarmi jigarlar, bosinglarmi? Bosib qo'yinglar jigarlar поддержка ga. 1 2 3. Ух ты, like bosganlar, sizlar legendasizlar просто. FV 114 o'yinchi. Jigarlar, like bosiblar, bildim jigarlar. От души yuraydasizlar, ko'rib turganinglarda 114 o'yinchi sinab chiqib ketyapmiz. Нормально это. Bu вообще zo'r degani. Xo'p, qani 3000 ta bitta imkoniyatimiz qoldi. Hali 10 ta bor. Mana. Pul A deyapti. Ko'ryapsizmi jigarlar? Bitta qoldi deyapti mana. O'sha 10 talik ochgan bo'lamiz jigarlar. Bitta yurib bersa o'ta go'zal bo'lardi. Mana shu pakimiz obuna videoda kiriblar, mana shu gapirganim eshitib obuna bo'lganlar uchun FK Mobile obuna bo'ldi, ammo lekin bular, men ishondim. Давай, FK Mobile bermasang bo'lmaydi. Qani jigarlar, obuna bo'lganlarni tezda obuna tugmasini bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Akkauntimiz menimcha banga kirib qolganga o'xshaydi. Obuna, like esdan chiqmasin. Qani bo'lmasam ketdik. Yo'q. Jigarlar, obuna bo'lmadinglarmi? Bosib qo'yinglar obunani, iltimos. Xo'p, jigarlar, ko'rib turganinglardek Open Pack ham o'z nihoyasiga yetdi jigarlar. Hamma yoqda oldim va bu yerdan ham bitta pulli beradiganni olib qo'ysak, draft tushib qolsa, чётко bo'ladi. Давай, ber endi bitta. Ishonsanglar jigarlar, bir dona tushgan xolos siz draftdan. Shuncha olib. Xo'p jigarlar, buni kelgan odamlardan sizlar qaysilarni tushundinglar? Bell yoki Kurtua yoki boshqa Husanov kim tushirdi jigarlar? Xo'p, mana kim Vidik ketdi. Kim tushirdi jigarlar? Qaysi odam, qaysi legenda tushdi? Xullas jigarlar, sizlarga kommentariyada o'z izohinglarni yozib qoldiringlar jigarlar. Like, obuna esdan chiqmasin, iltimos jigarlar, bosib qo'yinglar. Akkauntimiz bandan chiqib olsa, xudo xohlasa kontentlarni yoramiz jigarlar. Jigarlar, hammanglarga oldindan kattakon rahmat. Like, obuna esdan chiqmasin. Hammanglar o'zinglarni asranglar jigarlar.